Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. 5 fevral 2026 yil Ellikqal'a tuman Bo'ston qo'y bozoridamiz. Bugungi narxlarni cheklovlar ko'rib chiqamiz. Ha? Necha bo'lyapti bu? Assalomu 7 alaykum. million. 7 million. Bu haybatku bu. 7 ga so'ralib turibmi? Oytilishi necha o'zi? Oytilishi 10 million ekan. 50 so'm, 100 so'm chiqsa vaqtimdan ko'raman. Ura. Ura. Ya qattiqchilik etavermang, Bahrom aka, shundan boshqa. 10 million. Ikki odam uylanmagan yigit o'rtaydi onangni. Necha bo'ldi bu? Assalomu alaykum. 16 degan. 16. Mana bo'g'ozmi ya bu? Bo'g'oz, bo'g'oz. So'raldimi? 12 so'raldi. 12 ga so'raldilar. Necha bo'ldi bu qo'chqor? Assalomu alaykum. Necha aytdingiz buni? 4,5. 4,5. So'raldimi? Assalomu alaykum. Necha bo'ldi bu qo'chqor? 7 aytdingiz. Nechaga so'radilar? 52. Nechadan bo'lyapti bular? Assalomu alaykum. Kichiklar nechadan? Yer zo'r ketmay mana 22 million 700 so'm pul beradi. Qaysi mingami? Mana. 2700. 2 million 700 bo'lib turibdi. Elinden kaç kaldı ben? Endi aylanda yo'l kirayapman ko'radi. Burası ustam inan yol kırayım çekim var. Ana kaçı yürütme kaçı. Ber. Elinden kaç kaldı? Akşam Sapozun bozorida 26 dan so'radim da uchovini. Rang. 7 million 800 ga da. Bugun yana 100 so'm berib turibdim birini. Yerinde. Ber pul o'ylab, rozi bo'lib ber. Akşam ham so'radingizmi? Yo'q. Onda bergay. Savdo Ber uraylik. so'msam tushib qochadi. Elinden kaç kaldı? Akşam ham so'ralgan ekan. Mana yebini ber dedi, ber. Necha bo'ldi bu? 2,5. Qani shunda bitmayotirmi? Akşam 26 dan so'radim Sapozun bozoridan tushib uchovi. 7 million 800 ga. 100 so'm berib turibdim birini. Bugun yana 100 so'm qo'shdingiz. Hava. 8 million 700 so'm berasiz. Qani shappat uraylik. Ber bolam. Xolos. Pishmadi. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi? 4,5 bermay turibman. 4,5 bermadi. Necha aytdingiz ya? 5 aytdim. 5, 4,5 bitmadi. Oshuv kerakmi? 4, 4,5 oshuv kerakku. Necha bo'ldi bu qo'chqor? Assalomu alaykum. 3 million. 3 million aytdingiz. Necha bu? Chiqdilar. Million aytdik, 28 so'rab turibdi. 28 so'radilar. Ova. Hammasi ezilib qolibdi. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi bu? Bu 4,5 aytibmiz. 4,5. Bozor 38 ga qo'ydi. 38 necha 4 bo'lsa ketami? 4 ga ketadi. 38 chiqdilar. Qalay, niye? Rahmetçi Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ay, молодец ay. Ay, çevir. Qani, qaysi savdosi? Ay, qaysi savdosi bo'ldi? Yine 3,5 so'rabdi. Hey, Bulat, bo'ldi, bu yoqqa. 3,5 bitmay turibmi? Hava. O'zi necha aytib turibdi? Ey o'zi. Bugun yana bozor, qo'y bozor siyrakroq. Ahvol yaxshimi? Nechadan bo'ldi bular? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qaysi biri? Kichiklar nechadan boshlan? Bir so'm aytaman, kelishimlab beraveraman. Ha, kichiklar 1 so'mdan kelishadi. Gachi tuchalab semiz ona uyda yem yeb turgan. Ona taka. Uni 2 aytaman, ona 12 aytaman. Bu qo'chqorlar 32 aytaman. Kelishingirab beraman buni. 32 aytilishi. Kelishamiz. 3 32 aytaman. 3200 aytaman. Kelishingirab beraman. Uydan olsam bo'laveradi. Uydan ham olsam bo'laveradi. Bo'stonniki. Bo'stonniki. Telefon nomerini ayting. 99dan 660 39 40. Otim Yelaman. Yana mana ham uraverasizlar. Bo'stonniki kerak bo'lsa. Ha, necha bo'lyapti? Assalomu alaykum. Necha urajak eding? 2 million 200. Qaysini? Bunimi? 2 million 200 ayni. Necha bo'lyapti? Assalomu alaykum. 2 2,5. 2 2,5. 16ga so'radik ikisini. Savdolashib o'tiribmiz. 850 beraman birisini. Sotilmaydi, sotilma. 850. 850 birisini beraman, 100 tanga. Sotilmi? Yaxshi Qani savdo bo'ladi? Bu ana bolalar necha bular? 22 da. So'raldimi? Ama 5 yil o'ziga so'raldi. 100 so'm ustida savdo qildi. 100 so'm shunday. Yana bolayni. Yana 800 dan so'rab turibdi bu. Qani aksiyalik vejlar bormi? Qani kerak. Ber, bir pachka ber. Assalomu alaykum. Yo'q, ataga. Qani nechadan boshladi bular? 3 million 700 dan.